Yine o'rtoqlar, assalomu alaykum. Yurtdoshlar, shu yerda yana elektrik. Shu nimalari, xudo xohlasa, video qo'ydiracak edik. Shu ukamiz yana keldik yine. Sifatli xizmat ko'rsatadigan. Odam kim edi uka? Tohirjon. Tohirjon yine. Tohirjon hozir video registrator montaj etyapti, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Nomerlaring ham aytib qoldi. 88'den 258 2017. 27. Ishi nomeri plakatdagi, ha? Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Kervakda ishi Bekridan yonida, Drujba tarafdan kelsangizlar, o'ng qo'lda qoladi. Sal o'tgandan keyin, tumbachilardan o'tgandan keyin girasizlar shu yerga. Xazaris tarafdan kelsangizlar, chap qo'lga girasizlar aylanib. Shu yerga kelaverasizlar, murojaat etib, xudo xohlasa. Ga o'zing tushuntiroq buni. Bu yerda elektr ishlari ko'p ekan, elektrik. Bu yerda narlar ham bor ekan, yana подъёмник lar bor ekan. Har xil uskunalar bor ekan. O'zingga uni keyin natib beraverasan. Tushuntirasan. Ay bu yerda ne yuvadigan deyman mana. Injektor yuvadigan. Ishima injektor yuvadigan. Ha, shu bu 6 xil injektor yuvadi, xudo xohlasa bu. Mashina saylamaydi bu. Xudo xohlasa shu xizmatlar ham bor. Kelishtirib, kelishilgan narxi. Elektrik ish hammasi xudo xohlasa. Ham startyor, pult ketadi. Mijigar, signalizatsiya, hamma narsalarni sanab ketasan ha. Ha, подъёмник ham bor. Yana подъёмник ham bor ekan, nomi. Kelishilgan holda xudo xohlasa xizmat ko'rsatadi shu yerda. Tohirjon deb telefon aytaverasizlar, nerdan yozib qoldiramiz xudo xohlasa. Yaxshi, sog' bo'ling, salomat bo'ling, kelaverasizlar shu yerga.